Yoshlar teleradio kanali orqali muntazam ravishda namoyish etib kelinayotgan avtopatrul ko'rsatuvining 2022-yildagi dastlabki soni e'tiboringiz markazida. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan reyd tafsilotlarini hukmingizga havola etamiz. Demak, ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Efirda avtopatrul. 2022-yilning ilk haftalaridanoq Buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlik va sergaklikka chog'lash bo'yicha yangicha tartib qoidalardan keng foydalanildi. Erta tongdanoq Buxoro xalqaro aeroporti avtoturargohida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, korxona tashkilotlar, mahalla raislari, ko'ngilli yo'l posbonlari hamda Buxoro avtomoto havaskorlar ko'ngilli jamiyati ishchi xodimlari bilan birgalikda saflanishib, kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlar oldilar. Mutaxassislarning fikricha, yo'l transport hodisalarining oldini olishning eng samarali usuli bu targ'ibotning aholi o'rtasida muntazam yo'lga qo'yilishidir. Avtomoto tashviqot karvonini Buxoro viloyati bo'ylab harakatlanish asosiy maqsad edi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish uchun barchamiz mas'ul ekanmiz. Aynan mazkur kun doirasida viloyatning barcha korxona tashkilotlari jalb qilinishi ham katta ahamiyat kasb etdi. Yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida yangi 2022-yilning dastlabki ilk kunlaridanoq Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomoto tashviqot karvoni tashkil etildi. Ushbu karvoni tashkil etishdan asosiy maqsad harakat ishtirokchilarini yanada sergaklikka, hushyorlikka chorlashdan iborat hisoblanadi. Bundan tashqari, soha xodimlari yangidan yangi targ'ibot usullarini qo'llab, fuqarolar o'rtasida profilaktik ishlarni olib borishmoqda. Buxoro viloyatining barcha shahar tumanlaridagi yirik avtoturargohlarda uzoq masofaga qatnovchi haydovchilar o'rtasida profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Ushbu ishni odamlar ham katta qiziqish bilan qabul qilib, xodimlar tomonidan o'tkazilayotgan tadbirlarni ijobiy baholashmoqda. Biz piyodalarni ham, haydovchilarni ham birdek hushyorlik, ogohlik va sergaklikka chorlashdan charchamaymiz. Sizning salomatligingiz biz uchun ham, davlat va jamiyat uchun ham aziz ekanini unutmang, qadrli yurtdoshim. So'nggi vaqtlarda ulovlarga o'rnatilgan gaz balonlarining portlashi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar soni ko'payib bormoqda. Buning natijasida fuqarolar og'ir tan jarohati olib, achinarlisi hayotdan bevaqt ko'z yumishmoqda. Insonga ham jismoniy, ham moddiy zarar keltiruvchi ushbu holatlarning oldini olish avvalo har birimizdan belgilangan qoidalarga amal qilishimizni talab etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Buxoro viloyati hududida jami 65 ta avtomobilga siqilgan gaz to'ldirish shoxobchalari hamda 11 ta gaz moslamalarini o'rnatish ishlari bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar mavjud. Gaz uskunalarini transport vositalariga o'rnatish, unga texnik xizmat ko'rsatish va sinovdan o'tkazish bo'yicha xizmatlarni ko'rsatuvchi tashkilotlar akkreditatsiya markazi Davlat unitar korxonasidan tegishli tartibda ma'qullash guvohnomasini olgan bo'lishlari lozim. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 11-noyabrdagi siqilgan tabiiy, suyultirilgan neft gazlarida yoki dizel va gaz aralashmalari yoqilg'isida ishlaydigan avtotransport vositalari xavfsizligi haqidagi umumiy texnik reglamentni tasdiqlash to'g'risidagi qaroriga asosan gaz balonlarini o'rnatish va undan foydalanish bo'yicha talablar ushbu maskanlar uchun ham alohida belgilab berilgan. Ta'kidlash lozimki, Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda siqilgan va suyultirilgan gazda ishlash uchun qayta jihozlangan avtotransport vositalarini nazorat qilish maqsadida maxsus reydlar o'tkazilib, ushbu tadbirlar davomida sinov muddati o'tgan, nosoz va texnik reglament talablariga javob bermaydigan noqonuniy ravishda o'rnatilgan gaz balonlarini aniqlash hamda ularni o'z vaqtida sinov tekshiruvlardan o'tkazilganligiga asosiy e'tibor qaratilishi lozimligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Reydlar davomida avtomobillarga o'rnatilgan gaz balonlari o'z vaqtida sinovdan o'tkazilmaganligi, transport vositalariga gaz uskunalari o'zboshimchalik bilan noqonuniy ravishda o'rnatib olinganlik holatlari aniqlanib, 125 nafar haydovchiga nisbatan ma'muriy choralar qo'llanildi. Endi shu o'rinda savol tug'iladi. 125 ta avtomashinalar yillar davomida qanday qilib gaz to'ldirish shoxobchalaridan gaz olib kelishgan?
Nima uchun avtomashina gaz olish uchun kelgan vaqtida gaz to'ldirib berayotgan operatorlar ushbu mashinani gazga ishlashga ruxsati bor yoki yo'qligini tekshirmay gaz to'ldirib berishadi. Demak, masalaning bu tomoni ham dolzarb ahamiyatga ega. Muhimi gazni sotish emas, balki atrofdagilar salomatligini ham o'ylash borasida barcha birdek mas'ul bo'lsa, yuqoridagi kabi ko'ngilsizliklarning oldi olingan bo'lardi. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmat xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmay, unga faol qarshilik ko'rsatayotgan 2 nafar fuqaro va inspektorlar o'rtasida yuzaga kelgan tortishuv aks etgan video tarqaldi. Aniqlanishicha, voqea 5-yanvar kuni soat taxminan 10:30larda Vobkent tumani markazida sodir bo'lgan. Harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tuman yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tumanning Abdulla Qodiriy ko'chasida tekshiruv ishlari olib borilayotgan paytda Matiz rusumli avtomashina haydovchisiga to'xtash ishorasi beriladi. Haydovchi bunga bo'ysunmay, harakatlanishda davom etadi. Shundan so'ng haydovchidan hujjatlar so'ralganda u hech qanday hujjat taqdim eta olmaydi. Boz ustiga inspektor haydovchidan spirtli ichimlik hidini sezadi va uni tibbiy ko'rikdan o'tishga taklif qiladi. Biroq videoda aks etganidek, oyog'ida arang turgan haydovchi yo'l patrul xizmat xodimlariga faol qarshilik ko'rsata boshlaydi. Tortishuvga aralashgan o'g'li ham inspektorlarga qo'pol muomalada bo'ladi. Oxir-oqibat inspektorlar ota-bola janjalkashlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazib, avtomashinani jarima maydonchasiga joylashtirishdi. 2022-yil 5-yanvar kuni ertalab yo'riqnomadan so'ng Vobkent tumaniga xizmatga jalb qilindim. Xizmatim davomida Matiz rusumli avtomashinani to'xtatish chorasi ko'rsatganimda, haydovchi mening qonuniy talabimga bo'ysunmay harakatlanib ketganligi va ko'chani bu tomonga aylanib kelganda oldida borib yana to'xtatish chorasi ko'rsatganimda, haydovchi avtomashinadan tushib qochishga urindi. Haydovchi bilan ham suhbat qilayotgan vaqtimda og'zidan spirtli ichimlik hidi kelganini gumon so'rab haydovchini tibbiy ko'rikdan o'tkazishga so'raganda haydovchi to'sqinlik qildi. Nojo'ya so'zlar bilan haqoratlashib va bizning xizmat faoliyatimizga to'sqinlik qildi. Mazkur qoidabuzarlik shu kunning o'zida jinoyat ishlari bo'yicha Vobkent tumani sudida mazmunan ko'rib chiqildi. Sudlar o'qiladi. Boltayev Asadin Abdullayevich, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi, 194 moddasining 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik sodir etganlikda aybli topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Qilgan ishimdan pushaymonmaydi. Bunaqa narsa takrorlanmaydi. Abdulaziz Oxirdan Asliy o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194 moddasining 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybli topilsin. Va unga shu modda bilan ba'zi hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorida, ya'ni 1,350,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Shuningdek, davlat xizmatchisiga o'z vazifasini bajarishi uchun monilik qilgan yigit ham qilmishdan pushaymonlik bildirdi. Boshqa haydovchilarga tavsiyam, qoidamizni harakatlansin yo'lga. O'zim qilgan ishimdan pushaymonman. Ammo har qanday harakatimiz uchun javob berishga majburmiz. Sud ota o'g'il qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy jazo tayinladi. Shu o'rinda hurmatli haydovchilarga mast holda avtomashina ruliga o'tirish nafaqat ayanchli avtoavariyaga, balki mana shunday ko'ngilsiz vaziyatga tushib qolishingizga ham sabab bo'lishi mumkinligini eslatib o'tmoqchimiz. Zero mastlik eng ayanchli oqibatlar sababchisi ekanini aslo unutmang. Yo'l qoidasi, umr foydasi. Bu so'z har birimizning qulog'imiz ostida mudom jaranglaydi. Ammo qoidabuzarliklar sodir etilishini kamaytirish lozim. Urgut tumanida o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida bir necha qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Ekraningizdagi Damas avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda, haydovchining hujjatlari to'liq emasligi aniqlandi. Urgut tumanida reyd tadbirlari davomida Damas rusumli 30J872 QA transvasasini to'xtatib miyori hujjatlarni tekshirish davomida miyori hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Damas rusumli transport vositasi vaqtincha jarima maydonchasiga qo'yildi. Hamda haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Hozir hujjat uni o'yga qolibdi. Hozir olib kelib ko'rsataman agarimda. Mana bu Damas haydovchisi yo'l patrul xizmati inspektorining talabini bajarmasdan qochishga harakat qildi. To'xtatilganda uning ham hujjatlari yo'qligi ma'lum bo'ldi. Xizmatimiz davomida tuman hokimiyati oldida Damas rusumli avtomashinani qonuniy jezil yordamida to'xtatganimda qonuniy talabga bo'ysunmasdan harakat davom ettirib ketdi. Olib borilgan ushlash choralari natijasi ushlab haydovchi tayyoriy hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzildi qonuniy. Hamda transport vositasi jarima maydonchasiga qo'yildi. Mana bu Jiguli rusumli transport vositasi haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomobilni boshqargani aniqlandi.
U narkolog shifokor tekshiruvidan o'tkazilib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Urgut tumanida red tadbiri davomida ushbu transport vositasini vaz 21.06 transport vositasini 30A 563 XA davlat belgili transport vositasini to'xtatib tekshirganimda ushbu haydovchini spirtli ichimlik ichganligida gumon qilib tibbiy ko'rikka taklif qildik va tibbiy ko'rikdan o'tkazganimizda haydovchi mast holatda aniqlanib transport vositasini vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'ydik. Hamda haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdik. Bayram munosabati bilan ozgina o'zbek do'stlar bilan tam miqdorda spirtli ichimlik sinov qilindi. Pushaymonman, qaytibichi bunaqa holat takrorlanmaydi. Yo'llarda qoidalarni buzmagan ma'qul. Bu avvalo insonning o'zi uchun nihoyatda foydalidir. Inson ko'z bilan ko'rib, quloq bilan eshitish orqali yanada ko'proq o'ylanadi, fikrlaydi. Shu sababdan ham insonni nimagadir da'vat qilish va chorlashda aynan shu yo'nalishdagi targ'ibot muhim o'rin tutadi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan hududdagi barcha tuman va shaharlarda o'tkazib kelinayotgan turli ko'rinishdagi targ'ibot profilaktik tadbirlar ham aynan harakat ishtirokchilarining huquqiy madaniyatini oshirish va sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishga qaratilgan. Urganch temir yo'li vokzalidan harakatni boshlagan avtokarvon Qo'shko'pir tumani tomon yo'l oldi. Tumanning aholi gavjum joylarida davom etgan tadbirda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari bilan bir qatorda imom xatiblar ham so'zga chiqib, harakat ishtirokchilariga yo'llarda to'g'ri harakatlanish madaniyatini diniy tomondan tashlangan nazar bilan ifodalab berdilar. Yo'l harakati qoidalariga rioya etishlik shariatimizda ham o'ziga yarasha bir qancha talablari bor. Ushbu talablardan birisi bu svetoforlarda harakatlanayotganda haydovchilarning o'z haq-huquqlariga rioya qilishliklari va boshqalarning haqlariga e'tibor berib qaratishliklari ham maqsad qilinadi. Demak, shariatimizdagi ba'zi bir qilinadigan qoida buzilishlarga o'xshagandek, yo'l harakatidagi harakatlarimizda ham o'zimizning haq-huquqlarimizga rioya qilishligimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam marhamat qiladilarki, shoshilishlik shaytondandir, sabr esa rahmondandir deganlar. Shoshilmasdan boradigan manzilimizni o'z vaqtida yetib borishligini imkoniyatidan kelib chiqib, ma'lum bir daqiqalar ertaroq harakatlanib, lekin sekinlik bilan, vazminlik bilan, o'rtahollik bilan harakat qilinsa, maqsad yaxshilikka bo'ladi, oilamizga eson-omon qaytishimiz uchun sabab bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Avtokarvondan joy olgan yo'l transport hodisasiga uchragan avtomobillarning ayanchli ko'rinishi har bir piyoda va haydovchini ehtiyotkorlikka chorlashi shubhasiz. Targ'ibot tadbiri davomida nafaqat yo'l harakati qoidalari, balki bugungi kungacha viloyat hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalari haqida ham ma'lumotlar berilib, ularning kelib chiqish sabablari ko'rsatildi. Shu bilan birga, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari haydovchilarga qishki mavsumni betalofat o'tkazish uchun doimiy ravishda ob-havo sharoitini inobatga olgan holda harakatlanishlari lozimligiga ham alohida to'xtalib o'tdilar. Mazkur avtokarvon harakati viloyatning barcha hududlari bo'ylab o'z harakatini davom ettirmoqda. Navbatdagi reyd tadbirlari Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahrida o'tkazildi. O'zingizdan bilasiz, haydovchi guvohnomasi avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Hozirgi kunda yo'l patrul xizmati inspektorlari qilgan qoidabuzarlik iz bo'yicha haydovchi guvohnomasini olmaydi, elektron tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi. Lekin haydovchi guvohnomasisiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 291 moddasini asosan vaqtinchalik jarima maydonchasiga o'tkaziladi transport vositasi. Hurmatli haydovchi, harakat davomida uyali qo'l telefondan, ya'ni qo'l harakatlari bilan foydalanib ketadingiz. Mumkin emas-ku, sizni chalg'itadi, biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. Shunchalik ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda,
targ'ibot tashviqot ishlarini olib borib turibmiz, lekin shunga qaramasdan qoidabuzarlik sodir qilib turibsiz. Sizga belgilangan tartibda yo'l harakati qoidalarining 12-chi bandi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini hurmat qiling. Hurmatli haydovchi, harakat davomida qo'l harakati bilan uyali qo'l telefondan foydalanib ketibsiz. Shuning uchun yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi sizni. Mumkin emas-ku, chalg'itadi-ku, yo'l harakati qoidalarini ham ko'rsatilgan. Qilgan qoidabuzarlik yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining maqsadi qaysidir haydovchiga moddiy ziyon yetkazish yoki kimnidir avtotransport boshqarish huquqidan vaqtincha mahrum etishni ko'zlab ishga chiqmaydilar. Ular harakat xavfsizligi himoyachilari. Haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash va bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi ayanchli oqibatlarga sabab bo'luvchi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida faoliyat yuritadilar. Shunday ekan, keling hurmatli haydovchilar, harakat qoidalariga birgalikda amal qilaylik. Yuzda yurmaylik, yuzga kiraylik. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi xizmat xodimlari siz bilan birgalikda 2022 yilni betalofat o'tkazishning tarafdorilar. Toshkent viloyati hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining oldini olish, shuningdek, yo'l harakat qoidalarini targ'ib qilish, Ichki ishlar vazirligining tegishli ko'rsatmalari ijrosini ta'minlash maqsadida tuman shaharlarda targ'ibot avtokarvoni tashkil etilmoqda. Jumladan, shu kabi targ'ibot avtokarvoni tadbirining navbatdagisi Bo'stonliq tumanida o'tkazildi. Dastlab mas'ullar amalga oshirilishi zarur bo'lgan ishlar bo'yicha yo'riqnoma o'tkazishgan bo'lsa, targ'ibotchilarning birinchi manzili tuman avtoshoh bekati bo'ldi. Bu joyning o'zida vazirlik rahbariyati, viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i tomonidan tadbirga qiziqish bildirilgan fuqarolar bilan suhbat tashkil etildi. Jarayonda yo'l transport hodisalarining qanday tarzda kamaytirish mumkinligi, qoidabuzarliklarning oldini olish uchun nima qilish kerakligi kabi savollarga javob berildi. Mavzu yuzasidan ishtirokchilarning fikr-mulohazalari tinglandi. Shuningdek, targ'ibot karvoni amaliy ko'rgazma bilan davom ettirilib, bunda qoidabuzarlikning ayanchli manzarasi muhrlangan yo'l transport hodisalariga uchragan avtotransport vositasi evakuatorga ortilib, jamoat joylarida namoyish etildi. Avtokarvon shu kabi tuman avtomobillar yo'llarida harakatlanib, bir necha tashkilot va idoralargacha olib borildi. Tadbir davomida yo'l harakat xavfsizligi xizmat xodimlari tomonidan og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari va ularni keltirib chiqarayotgan omillar va bartaraf etish choralari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Toshkent viloyati hududida jamoat va harakat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikning barvaqt oldini olish bo'yicha xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Bu yo'nalishdagi ishlarni yanada yaxshilash maqsadida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti ko'magida Chirchiq shahrida navbatdagi kengaytirilgan tartibda profilaktik tadbir tashkil etildi. Dastlab mas'ullar tomonidan yo'riqnoma o'tkazilib, shaxsiy tartib yo'nalishlar bo'yicha tarqatildi va xizmatga kirishildi. Hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatilib tekshirilganda haydovchining haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Tadbir davomida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan bir nechta qoidabuzarlik, xususan transport vositasini me'yoriy hujjatlarsiz boshqarish, ruxsatsiz transport tusini va unga tegishli bo'lgan dvigatelni o'zgartirish va boshqa shu kabi qoidabuzarliklar sodir etgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositalari jarima maydoniga qo'yildi. Mana qayta o'tish guvohnomasida ko'rsatilgan 490-511-07 raqamli ushbu transport vositasi blok bo'lishi kerak. Lekin biz buni ko'rgan vaqtimizda ushbu blok YHX organlari ruxsatsiz o'zgartirilganligi va qayta jihoz qilinganligi aniqlandi. Xolislar ishlab tegishli dalillarni rasmiylashtirdik. Avtoulovni qayta jihoz qilinganligi sababli ko'rilib chiqilish maqsadida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdik. Shuningdek, tadbir vaqtida shahar hududidan Spark avtomashinasi o'g'irlangani haqida tezkor ma'lumot olinib, barcha kuch vositalar ushbu jarayonga qaratildi. Olib borilgan chora-tadbirlar natijasida mashinani o'g'irlagan shaxs qo'lga olinib, qonuniy chora ko'rish uchun hududiy ichki ishlar boshqarmasiga olib kelindi. Chirchiq shahar ichki ishlar bo'limi navbatchi qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Spark avtoulovini noma'lum shaxs tomonidan
olib qochib ketilgani to'g'risida xabar kelgan. Ushbu holatdan so'ng Chirchiq shahar ichki ishlar bo'limi tergov-tezkor guruhi voqea joyiga yetib borildi. Tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirilib, Javayir hududida joylashgan mozor, ya'ni mozorning orqa dala maydonidan ushbu avtoulov qarovsiz holda topildi. Fuqaro tomonidan surishtiruv ishlari olib borilayotganda noma'lum shaxs ushbu hududda yurganligi aniqlanib va voqea joyida ushlandi. Surishtiruv jarayonida, ya'ni ushbu shaxs muqaddam 3 marotaba 169-modda, ya'ni o'g'li jinoyati bilan sudlangan, 2003-yilda tug'ilgan ushbu shaxs shu yilning noyabr oyida ozodlikdan mahrum etish jazosidan ozod bo'lib, ozodlikka chiqqan va probatsiya ro'yxatida hozirgi kunda mavjud. Bu kabi profilaktik inspektorlari va post patrul xizmat xodimlari tomonidan jamoat joylari va mahallalarda tinchlik osoyishtalikni ta'minlash bo'yicha profilaktik suhbatlar o'tkazilib, spirtli ichimlik ta'sirida hushsiz yotgan fuqaroga birinchi yordam ko'rsatilishi ta'minlandi. Chirchiq shahar 3-kichkina o'g'ida xizmat olib borayotgan vaqtimizda bizga notanish bo'lgan fuqaro yo'l yoqasida yotganligiga ko'zimiz tushdi. Va fuqaroni oldiga bordik. Tekshirgan vaqtimizda mast holdaligi aniqlandi va tez yordamga xabar berdik. Hozirda jamoat xavfsizligini ta'minlash borasidagi ishlar davom ettirilmoqda. Ma'lumki, har bir haydovchi nafaqat transport vositasining boshqaruvchisi, balki shu bilan birgalikda harakatlanish xavfsizligi uchun mas'ul bo'lgan shaxs hamdir. Afsuski, ayrim haydovchilar ba'zi hollarda o'z oldilaridagi ana shu mas'uliyatni unutib qo'yadilar va transport vositasini yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, mast, shirakay holda boshqaradilar. Mana bu haydovchining chayqalib turganligini ko'rgan har qanday odam uni mast holda ekanligini darhol anglab oladi. Achinarlisi esa, u shu holatda yo'lovchi tashuvchi mikroavtobusni boshqarib kelayotgandi. Mastlik shu darajada balandki, u hatto gaplarini eplab ham gapira olmayapti. Bo'stonliq tumanida yashasangiz, bu yerda mast holatda nima qilasiz? Mast holatda yurgan joyi yo'q. Umuman mast holatda to'xtatmoqchi. Lekin mast holatda ichgan joyim yo'q. Ichmagansiz-a? Yo'q. Qoravatdan chiqamiz, Botir Xo'jaga. Qara, o'g'ling. Sen yomon yeb qo'ysan. Nega? Ayting nimaga? Ichmagan odamni ichishni tekshiramiz. Shunaqa bo'lsa. To'g'rimi? Shart tibbiyot birlashmasi. Nega qolsa, o'g'ling? Tekshiramiz, hurmatli haydovchi. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida tungi osoyishtalikni ta'minlayotgan xodimlar ming mashaqqat bilan uni shifokor ko'rigiga olib borishdi. Natija esa o'zini ko'rsatib turdi. Chirchiq shahar Ibn Sino ko'chasida qo'shimcha hamkor kuchlar yordamida xizmat olib borayotgan vaqtimizda Isana rusumli avtomobil vositasi to'xtatilib, me'yoriy hujjatlarni tekshirganda hech qanday hujjatlarsiz avtomobil vositasini boshqarib, mastlik holatlari aniq borligi uchun Chirchiq shahar tibbiyot birlashmasiga olib kelib aniqlik kirgizganimizda spirtli ichimlik iste'mol qilib avtomobil vositasini boshqargani aniqlandi. Holat yuzasidan avtomobil vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yilib, haydovchiga nisbatan tegishli chora ko'rildi, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bu juda ham achinarli va ayanchli manzara. Agar haydovchi shu kasbi orqali oila boqishni inobatga oladigan bo'lsak, hodisaning salbiy bo'yoqlari yanada bo'rtib ko'rinadi. Afsuski, o'ylamay qo'yilgan birgina nojo'ya qadam mas'uliyatsizlik bir oilaning daromad manbayiga ham jiddiy zarba yetkazdi. Chirchiq shahrida o'tkazilgan reyddan yana bir misol. Mana bu haydovchi ham mast holda bo'lishiga qaramay, Spark avtomobilini boshqarib qo'lga tushdi. Xodimlarni chalg'itish uchun turli bahonalarni ro'kach qilmoqda. Qon talabini bajarmayapsiz hozir, aka. Nega bajarmayapsiz? Bu bajarsiz bering, taqdim qiling. Kal topki beraman. Kal topki bermay, siz yoningizda kal. Mayli, menga qara. Kal topchi beraman. Polat aka, Polat aka. Yoningizdagi narsani mana mashinaning ustiga qo'ying. Yoningizda kaltingiz bormi, yo'qmi ko'ramiz. Yelmas. Mana sizlarganda ana nima? Ko'chada sizda o'z xizmatingiz, xizmatingizni bajaramiz. Shartlikda emas. Boshqamasman. Xo'p, dokument kerakmi? Yo'q, yoningizdan chiqadigan va. Aka, haqlangan narsa bormi yoningizda? Ha? Yoningizda bor. Chaqirgan kaltnik dokumentni olib chiqsin, qatay. Aka, yoningizdagi narsalarni chiqasiz, iltimos sizdan. Ha, bahonalar ko'p va turli tuman, ammo ana shu bahonalar bilan falokatlarning oldi olinmaydi. Aksincha, bu bahonalar faqatgina musibat va alamni yuzaga keltiradi. Kimningdir hayot shamini bevaqt so'ndiradi. Ana shuni ichib rulga o'tirmoqchi bo'lganlar unutmasliklarini istardik. Kundalik hayotimizda o'qishga, ishga yoki
biror bir yumush bilan ko'chaga otlanar ekanmiz, yaqinlarimizning bizga oq yo'l tilashiyu, o'zimizni ehtiyot qilishimizni bot-bot uqtirishlarga barchamiz ham ha deganda amal qilavermaymiz. Nega deysizmi? Yo'qsa, ko'cha-ko'yda, ayniqsa, avtomashinalar serqatnov yo'llarda mana bu ko'rinishdagi kishi ta'bini xira qiluvchi tartibbuzarliklar yuzaga kelmas, qoidabuzarliklar sodir etilmas edi. Ko'prik qurilgan. Mana piyodalar yo'lkasi uzoq emas, to'g'rimi? Aytdim, o'tayotgan joydan tushir dedim menda. Bu ayni taksidan tushirmadim dedim. Liftni ishlab turibdi. Ko'tarib yetkazib qo'yaman. Ishlaydi. 42 yildan beri shofirlik qilaman men o'zim ham. Lekin mana o'z piyodalarimiz juda ham amal qilmaydi. O'tib qaytishga mana 20 metr, 30 metr araba erinadi, hayotini xavfda solib. Bizani asabga tegadi. Gapirsang, sutpam ketayotganlari bor. Tahlillarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'tgan 2021-yil davomida Navoiy viloyatida 331 ta yo'l transport hodisasi kuzatilgan. 138 ta holatda piyodani urib ketish hodisasi qayd etilgan bo'lib, unda 115 nafar fuqaro turli ko'rinishdagi tan jarohatlarini olgan bo'lsa, 27 nafari olgan o'ta og'ir tan jarohati tufayli ko'rsatilgan tez tibbiy yordam muolajalariga qaramay, shifoxonada yoki voqea joyida vafot etishgan. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan shaharda piyodalar ishtirokida olib borilgan reyd tadbirlari jarayonida qoidabuzarligidan to'g'ri xulosa chiqarib, qayda sodir etilmasligini bildirayotgan fuqarolarni ko'rib, targ'ibot jarayoni besamar ketmayotganligidan xotirjamlikni his qilayotgan bir paytda haydovchilarga xalal bergani yetmagandek, amaldagi yo'l harakat qoidalariga qasddan mensimay, qoidabuzarligini izohlashga urinayotgan qo'shtirnoq ichidagi aqlvoylarga ham duch keldik. Bu yerdan masalan yaqin bir 100 km o'rtadan o'tish uchun peshob tiqib qo'yish meni vazifam emas shekilli. Kameramiz obyektivi nigohida yana bir achinarli manzara. Kattalarning yosh bolalarni yetaklagancha ularga shaxsiy namuna ko'rsatib, qoidabuzarlik sodir etishlari hayot uchun tahlikali jarayon aslida. Quloqingizga naushnik muzika eshitib kelyapsiz, birdan yugurib chiqyapsiz. Nima sababdan? Aytib shoshayotgan. Nima deyilasiz? Men sizga o'zi jarimaga tortsam yaxshimi yoki siz amal qilsangiz? Ha, amal qilamiz. Navoiy viloyati Karmani tumani hududida joylashgan Samarqand muntazam yo'l patrul xizmati maskani. Yillar davomida ko'plab jinoyatchilar va taqiqlangan buyumlarni to'xtatib qolishlarga guvoh bo'lgan maskan. Bu joyda ichki ishlar organlari postida sadoqat bilan xizmat olib borishni bilgan har bir shaxs tavakkalchilikka yo'l qo'ya olmaydi. Biroq faqatgina o'zini aqlli hisoblaydigan insonlar ham borki, o'z xatti-harakatlarini puxtalik bilan niqoblay oldim deb hisoblashadi. Mana bu Spark rusumli transport vositasini boshqarib kelgan haydovchi ham xuddi shunday o'ylagan bo'lsa ajab emas. Qidiruvda bo'lgan avtomashinani boshqarib kelayotgan fuqaro o'z vaqtida to'xtatib qolindi. Haydovchining manzili shu yerda yakun topdi. Shu kuni transport vositasida taqiqlangan buyum borligi aniqlandi. Yigitcha esa o'z xatti-harakatlarini mana bunday ravishda oqlashga urindi. Shuni olib yurish mumkinmasligini bilasizmi? Yo'q, mumkinmasligini bilmasdim. Aniqlangan buyum Karmani tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Navoiy shahrida bo'lib o'tgan holat esa har ikkalasidan oshib tushdi. Avtomashinani mast holda boshqarib kelgan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash maydoniga joylashtirildi. Haydovchining sheriklari esa o'z hamtovoqlarining transport vositasida bo'lgan to'pponcha va 15 ga yaqin fuqarolik pasportlarini olib, juftakni rostlamoqchi bo'lishdi. To'pponcha nima oldingiz? To'pponcha shuna mashina turadi, to'g'ri. Shuna turadi. Qayerdan oldingiz? Sotib olganmi? Nima maqsad olibsiz? Shunchaki olib yurdimman. Ana gazini zapravka qilish kerak edi, shunga olib chiqdim. Fuqarolik pasportlarini nima olibsiz? Studentlar. Aka, bizda firmamiz bor, chet davlatga o'qishga kirgizish. Holat yuzasidan aniqlangan to'pponcha va boshqa kishilarga tegishli pasportlar dallatma qilib qolindi. Shuni esdan chiqarmaylikki, tunlarni tonglarga ulab xizmat olib borayotgan xodimlarning mazkur sa'y harakatlari bois manzillarimiz ravon, maqsadlarimiz ezgulikka yo'g'rilgan. Siz tomosha qilgan lavhalar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi xodimlari tomonidan avtopatrul ijodiy xodimlari bilan hamkorlikda 2022-yilda tasvirga tushirilgan lavhalar edi. Keyingidagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda, shu o'rinda
siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.